Assalomu alaykum aziz obunachilar. Navbatdagi 36 ga 11 joyimiz tayyor bo'ldi. Uzunligi 36 metr, enigi esa 11 joyimiz. Kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Uy tomlari, mini stadionlar, molxonalar, naveslar, barcha materiallar o'zimizda qurib bitkazib beramiz. Xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Materialga keladigan bo'lsak, konteyner profili. Reykamiz orasi 65 santimetrdan, firmamiz orasi esa 1,25 santimetrdan bo'lyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. İshimiz. Bu ishimiz Samarqand viloyatida, Urgut tumanida bo'lyapti. Har qanday o'lchamdagi zdaniyalar, molxonalar, skalatlar, uy tomlarini yasab o'rnatib beramiz. Bu tomoni esa konvert holatida bo'lgan. Tunuka qatirish jarayoni. Pastdan ko'rinish holatlari. Fronton tomoni tunuka bilan qatirilgan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.